Biznes qilaman deganim uchun 3-4 xil biznesimiz bor. Man sigaret qo'yib qo'yapman. Mana sigaret qo'yib tushuntirib qo'yaman. Bitta layk bosib qo'yasizlar. Bu apparatimiz nima deyayotganlarga термотравятин bo'ladi, tabiiy toshdan qilingan bo'ladi. Bu tarafi po'kay bo'ladi, dubli bo'ladi, bu yoq tosh bo'ladi. Buni краска si ichigacha раствор qo'shilgan bo'ladi. 20 yil, 30 yil garantiyasi bor. Apparat narx komplekt 900 dollar. O'zining vibrostoli bor, мешалка si bor, 10 kvadrat qoliplari bor. Keyin undan tashqari aksiya qilib ikkita 900 dollar ikkita bitta biznes, bitta pulga ikkita biznes qilsa bo'ladi. Ham гибкий, ham termopanel qilsa bo'ladi. Termopanelda o'zining stoli bor, keyin ikki xil guldan qilib beramiz, kompressor, mikser, hamma yo'q bor. Eng qizig'i, o'zimizga keladi, 2-3 kun o'rganib, mana shu yerda yotishiga, обед iga hamma yo'q sharoit qilib beramiz, o'rganib keyin ketaveradi. Газовой komplektlarimiz bor. Газовой komplekt 1,5 ming dollardan boshlanadi. Iyaq avtomat, liniya, pol avtomat, qanaqa desa, ana shunaqa qilib beramiz. Undan tashqari газовой qolipni o'zida, qolipni o'zidan qilib beramiz. Qoliplarimiz 8 ga 4, bir tomchi ham раствор oqmaydi. Komplektda suv ёмкость, ikkita qolip, shablon, arra, мешалка lari bor. Keyin yana trendda qolip bor. Bu qolipda ham газовой, ham пеновой qilsa bo'ladi. Bunda резка, shablon bo'lmaydi, o'zi tayyor holda chiqadi, kelish shart emas. Umuman komplektda mana borini ko'rsatib qo'yaman. Mana shu qolipdan to'rtta bo'ladi, мешалка si bo'ladi, suv ёмкость bo'ladi, suv ёмкость, tent, pent, hamma yo'qlar bo'ladi. Komplekt narxi 1,5 ming dollar, O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Kimga kerak bo'lsa, ekran nomeri telefon qilsanglar, batafsil ma'lumotlar tushuntirib qo'yamiz. Undan tashqari пеноблок apparatni ham olaman desanglar, 50 dollardan boshlab 1000 dollargacha. Bu 30 emas, 50, 40, 20 razmerda qolibmiz. 40 betonga tushaveradi. Lego komplektimiz turba Lego bo'ladi, bir biriga ip tortmasdan ursa bo'laveradi. Bu yevro qoliplarimiz oshxona ochilib, ikki tarafga ochiladi. Qoliplarni g'ishtlarni olish oson, usulni qilib baquvvat qilib qo'ygan. 900 dollar O'zbekiston доставка, Lego O'zbekiston bo'ylab 950 dollar qilib beramiz. Eng oldin 5 yil, 6 yildan beri bor. Bitta провод beradigan ikkita провод qilib qo'yganmiz. O'zbekiston bo'ylab 830 dollar доставка. Bella bitta profil 6 yil, 7 yildan beri ishlatadigan обычный komplektim 800 dollar bo'ladi. Yo'q, pulim kamroq bo'lsa, 300 dollardan biznes bor. Tom suv apparat ikki kishi bir kunda 1,5 million topsa bo'ladi mana. Komplektda пеноgenerator, bochka, kompressor, mikser bor. Undan tashqari колодец, лоток, avtomat liniya, unaqa zavod, povod, nima desanglar qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa, ekran telefon qilaverasizlar, batafsil ma'lumotlar tushuntirib o'taman. Bitta layk bosib qo'yinglar.